Assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda Agri Globi 192 benzinli motoblogimiz. Xo'p, oldi faralari led fara bo'ladi. Mana juda мощный va shu удар dan qo'ydirganmiz. Xudo xohlasa, effekti zo'r bo'ladi. И balonlari 6 ga 12 balon pachimlik. Mana balonlari pachimli, 360 gradusga bemalol burilib beradi. И kapotlari ham baquvvat kapot, materiallari juda mustahkam, baquvvatidan qo'ydirganmiz. И плюс mana yog' datchiklari bor. Bu yog' datchik nimaga kerak? Bu yog' datchigimiz motor yog'i sifatini yo'qotganda va shupdan kamayib ketganda avtomatik motorni o'chirib tashlaydi. Bu sizga qulayligi, motoringiz erib ketmaydi, vallaringiz yopishib qolmasligi uchun juda kerakli bo'lgan datchik bo'ladi, akalar. Xo'p, dinamlar 100% ishlaydi, zaryadni beradi. Bemalol ishlatib yurishingiz mumkin. Komplektida frezasi bo'ladi и temir qozig'i bo'ladi. Yusuf Moto do'konida sifatli va arzon texnikalarni xarid qilishingiz mumkin.